O'rtoqlar, soat 10:48. Men hali ishdaman. Xudo xohlasa, zo'r bo'lyapti. Mana. Bu санузел bo'ladi, o'rtoqlar. O'tgan safar Sher aka kanalizatsiyani chiqarib berayotganda videosini qo'yganman. Bitta unitaz, chashagan, keyin bu yerda раковина, vanna, tahorat, kir moshina. Bu yoqqa просто bunday qilib tortib qo'ydik. Lekin mana shu joyi bitta baho berasizlar. Лучевой sistemalar chiqqan. Akfa panelni radiator qo'yiladi. Обязательно, xudo xohlasa. Mana. Qo'l mehnatiga bitta baho berib qo'yasizlar. O'zichi nazariy ozgina bilaman, unchalik ham bilib olmayman, lekin ozgina bilaman. Endi amaliy lekin birinchi marta qilishim mana. Bunaqa sistemani birinchi marta qilishim. Xudo xohlasa, o'xshagan bo'lsa, bitta layk bosib qo'yasizlar. Penoplex, folga ustidan setka qilib, setkaga sekin зажим da to'qiyapmiz, o'rtoqlar. Mana har bittasi лучевой sistema просто chiqarib qo'yilgan. Sal размер olinib, keyin u yoq bu yoq qilib boshqatdan yana точный размер larni chiqaraman o'zim. Kranillarni qo'yib, xudo xohlasa, jigarlarim bitta щит bo'ladi. Поддержка ni bosib tursanglar, layklarni tinmay bosib berib tursanglar, o'rtoqlar, xudo xohlasa, ota ona uchun zo'r qilib sharoit qilib beramiz sizlar bilan birga.